Xotin. Onasi. Ha, Bu yoqqa qara. Voy, nima deysiz? Menga qara, xotin. Menga qara. Mazam bo'lmay ketyapti. Mani ham umrim tugayotganga o'xshaydi. Shu o'limim oldidan senga bir sir aytib ketsam-da. Ayting. Faqat meni kechirgin. Shu ko'chamizni boshidagi Sveta bor-ku. Xo'sh. O'sha bilan rosa yurganman. Shakar guftordek qilib, voy voy. Sen nuqul aldab kelmasdim-ku. O'shanda o'sha bilan bo'lardim-da. Endi kechirgin, hamma kechirgin, shu bilib qo'ygin deb rozi bo'lgin. Bilaman adasi, bilaman. Kechirgin mani. Bilaman. Qayerdan bilasan? Hammasini bilaman. O'shaning uchun ham shu ahvolda yotibsiz-da. Menga qarang, ichlaringiz qizyaptimi? Ha, mana shu kuyyapti, lekin shunaqangi. Qizib tepaga chiqyaptimi? Voy, shunaqa kelyapti, yurakka qarab. Tozasidan beribdi. Nimani? Zaharni tozasidan beribdi, aldamabdi.